FAW GK6 xarid qilgan mijozlar, bilaman. Deyarli barchalaringiz gaz qo'ygansizlar. Gaz qo'ygandan keyin mana shu bakni uylarga tashlab qo'yibsizlar. Hech narsaga yaramasdan turibdi baribir. Agar arzonroq kelishtirib sotib yuboraman desangiz, mana sizlarga tayyor xaridor Hoji buva. Yoshlari 70 yoshdan oshgan, orqasiga pritsep ulab, ballonlarni o'zgartirib, mashinani sal pasaytirib, butun Rossiyaga, Qozog'istonga qatnab yuribdi mana shu tog'am, soqolini oqi bilan. Mana bu xomutlari yechilib, Jizzaxda bak tushib ketgan. Yechilmadi, sinib tushib qoldi. A, xomutlar singan полностью. Sinib tushib. Да, ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Xomutlar sinib ketganda, короче, bak tushib qolgan. Hozir yaroqsiz ahvolda. Bakni arzonroq kelishtirib sotaman desalaringiz, aloqaga chiqinglar, tog'ani telefon raqamini qoldiraman. Hozir tog'amiz 70 ga 30 gaz qo'yib, Qozog'iston, Rossiyaga полностью qatnab yuribdilar pritsep bilan. Nechi kuba bo'ldi bu, tog'a? Nechi kuba bu, tog'a, hammasi? Ha? Nechi kuba? 120. 120 kuba. Standart parovoz qilibsiz-da. Aha, parovoz. Faqat buni endi ressorni olib tashlab, подушка qilish kerakmi deyman-da. Bo'lmasa kontaktingizni qoldiraman, tog'a.